Yomg'ir yog'ib yuboribdi. Nima bu? Nima bu? Kimni uyi? Hop, kirib ko'ramiz, taqillataylikchi. Hech kim chiqmasa ko'ramiz. Taq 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 taq. Taq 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 taq. Yarim kechasi. Siz kimsiz? Ya, kambag'al. Qo'limni oyog'imni ko'r. Siz kimsiz? Assalomu alaykum. Hey. Sen qaysi uydan kelyapsan? Ovora, to'g'ri uydan. Yo'q, nechi? Sizni ham uyga kiraylik. Men ko'raman. Nima? Ketmang. Qani sizni ham kiraylikchi. Hop, juvalim yo'q. Sen ko'rasan. Boshing yechib ko'rasan. Hop, hozir yechaman. Boshing yech, oyoqlaring ko'rasan. Oyog'ing olmaymi? Yo'q, toza. Hop. Sandig'iga qo'lingizni tekshirdim. Nima deysiz? Batijada yashayapman. Nima deysiz, boy aka? Sandig'iga bittasi keldi. Tegma! Tegma! Tekkam yo'q. Tekkam yo'q. Hey, qani? Hey, turibdi-ku. Boringga, boringga. Urma meni, urma. Men sizni qochiraman. Bu deyapman. Hey, iflos. Uxlamdan ko'ra ya iflos. Uxlab ko'rikchi. Ya, ko'rmayapti. Boydan yaxshi narsa o'g'irlabman. Loy, loy menga tashlab ketibdi. Tfu. Taq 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 taq. Kim? Ma, Kirish mumkin emas. Loy, loying qolib ketdi. Tashlayvering. Vale. Rahmat. Ovqatni kayf qilib yeb olaman. Menga ham ovqat bering. Nima aytsam beraman. Buraya tishingni qo'y. Bersangiz bormi? Ha, ye. Nima yo'q? O'zingga so'z topib. Lekin. Ha. Boydan boydan o'g'irlagan. Qanaqa boru? Hozir верстак, bozorga borib kelib верстак olib kelaman. Kunini ko'kka sovuraman. Hammaga xayr. Hozircha bozorga borib kelaman. Obunachilar, qaytdim. Vah. Верстак olib keldim. Hozir верстак yasay. Voy aka, menda верстак bor. Nimaga baqirasan? Ye, bu kishiga kompyuter o'ynayapman. Sizga ham beraman верстак. Ha, kerak edi menga. Eshikni ochib ko'r, botinkani yechib ko'r. Hop, loyda oyog'im. Mayli, botinkani yechib ko'rsin keyin. Qayerga qo'yay верстак ni? Aytga, sandiqni yoniga. Mana, Bo'ldi, ketaver. Qaytib kelma endi. Nima deysiz? Qaytib kelma. Kiyma. Tekkam yo'q. Olti olma qo'lida bor. Botinkam yo'q, qalbi yo'q. Bir dona jonim bor. Bo'pti, xayr. Olti olma tashlab. O'zi bir dona. Bo'pti, urmang boshqa. Boshqa urmang. Mana. Boshqa qolganim yo'q. Yo'qol endi. Ketyapman. Yam yam qilib. Yam. Kayf bo'ldi. Oh, kayf bo'ldi. Верстак. Ana uyga bitta havo olib chiqaylik axir. Tak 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 tak. Kiring. Qaysi? Jonim bitta. Ovqat ya, mayli, balig'im bor. Na, hech ovqat yema. Allohning tekshiriki yaxshi. Muncha sassiq yetib dedi. Buncha sassiq yebdi bu. Ikkita loy oldi, kerak bo'lib qoldi. Ya, rozi emasman, короче, yerdan olsam bo'lar. Man yerdan olaman. Rosa yerdan olaman. Naf. Ayamsan. Boy ota, uxlaylik. Boy aka, uxlaylik. Botinkani kiyish esimdan chiqdi. Tfu, ayog'im. Uxlaylik. Boring, uyingizga boring. У меня uxlaylik video birinchi kompyuterda. Va. Gol! Ovozi uyingizgacha eshityapti. Va gol! Tez o'rnab qo'ying. Ovozi uyinggacha eshitilyapti, o'zi aytdi. Borib kelsa, mazasini qochiraman shu bola. Bashara qo'ydi, to'g'ri o'rningda. Nimalar qilyapsan sen? Aka, uzr, aka. Aka, uyga kirmasa o'ldiraman. Eshikni quplab qo'ydim. Kirolmaysan. Turib qol. Sasmi. Ya, bo'pti, to'xtang. Uzr. Hozir bitta narsa olaman. Ya, bo'ldi jonim. Bittimi? Ne o'zim hozir? Yo'q, jonim yarim to'g'ri. Bittimi? Mazza o'tasa. Hozir blokka qo'yasan hozir. Bo'pti, olmang, oling. Ki, o'zing hozir. Cho'q urmang. Qo'lim yetmaydi, eshikni qulflab qo'ydim. Aql tomondan kiraman. Boring. Boring uyingizga. Loyin, bitta loyini qo'yib qo'y. Sindirdim. O'zing majbur qilding. Qisib o'tirdim. Voh, kompyuter o'ynasam, kayf qilaman. Opa. Sal pastroq. Xo'llasan. Chaqmaqa birga bir tushaman. Kel. Kel deyapman. O'zimga. Mani urolmaysan endi. Eshigim qulf. Men seni urolaman xolos. Mani urolmaysan. Ha, shunaqa bo'ladi. Yo'q, otaxon. Umida, tush. Tush. Bo'ldi, men uyimgaman. Yo'q, bitta. Abjonni chiqarib qo'yaman. Masalan, ayog'ini otibchi. Siz uyingizgaman. Oyoq. Yo'q, menda 3 ta qilish bo'lib qoldi. Bir. Bir. Hammasi taxtadan. Mayli, ikkitasini. Masalan, o'yla. Ha, taxtada birga bir tushasizmi? Kerak. O'rtaga chiq. Chiq deyapman o'rtaga. 4 yo'li. Kel. Kel deyapman. Faqat taxtada. Hop, kel, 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 kel. Ketdi. Chiq. Yey! G'irromchi, urma, jonim yarimta. Ana shunaqa bo'ladi. Voh, fu. Chiqib qo'yganmi? Narsalarni olay. Yo'qol endi. Qo'yizlarni haliyam o'xshataman. Yo'q-yo'q. Qoningni olib qo'ydim. Endi ko'ngil yo'q. Bu bitta odam o'ldirgan uchun qonimni qo'yib qo'ydi. Ey boy, balki ishim bor senda. Ha. Uyingizda bir kim yo'q-da. Nima yotasan? 5 yil bo'lsa keyin yotasan, 5 yil so'ra. Qo'y. Menga Zumrad, bironta ishingiz bormi, qilaman. Qo'llada. Ketdim. Mana qonni artib qo'yay. Artib qo'ydim. Bu sani qo'rqitish uchun. Qo'rqmayman men qondan. Oldingi boyni ham o'zim o'ldirganman. Qochib turing, oyog'ingiz tirak artib olay. Ko'chab qo'ydi. Oching eshikni, oching. Yo'q. Iya, artib bo'ldi. Qo'yma. Artib olay oxirigacha pul berasiz. Artib oldingmi? Yo'q, hali emas. Mana man shu olaman. Hey, nasıl nima? Akam yo'q. Boya kechonim yoribdi. Artib oldim, pul bergandan ko'ra. Shuna, ya. Yo'q. Iya, oddiy narsa qani, nima qilaman? Jinni boy. Xasis boy. Ya, bering kiyimimni. Xasis boy. Yana hozir pulni beraman senga. Ya, Minecraft mani chiqarib yubordi-ku. Hozir. Rah. Minecraft otib yubordi mani boyaka. Otib olgan buni nima qildi? Tezroq pulimni bering, qornim och itdi. Urmang faqat. Hozir uraman. Ketib qolaman hozir. Bo'ldi, urmang, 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 jonim yonibdi. Urmang, urmang, hopmi, mani urmang. 900 gaman. Ikkinchi qavatingiz ham bormi? Kech qavat, kech qavat. Hali bitmaganmi? Hozir o'lasan, o'lasan. Bitganmi ikkinchi qavatingiz? Yo'q, o'tmagan nima? Hali bitmabdi, bo'pti, ketdim. Senga beraman mana shuni yotoqlaringni olib ket. Yo'q, boyaka emas, sasigan yuzda yotmayman. Sanlik sasigan ishonasanmi? Ishonasanmi sanda? Ko'ryapman xolos. Qarang xolasiz. Menga pul bering. Ishlagan haqqimni bering. Xo'p. Hozir bitta xizmat olay. Bitta xizmat olaman. Hey! Ko'rdim xolos boyaka, invertarimni ham ko'ravering mana. Menga to'qqiztamidi? Ha, Mana. Men uyimda yashash uchun 15 ta berishim kerak. Nechta almas berishim kerak? Almasman. Zumraddan 15 ta bersang bo'ldi. Uyimdan chiqib ket endi. Pul ber, pul ber, menga pul ber, menga pul ber. Uka, mani bilasan, hozir o'ldirib qo'yaman. Pul urmay, jonim yoribdi. Uka. Bo'pti, boyaka, uxlang. Uxlang boyaka, siz ham. Eshikni qulflang. Men uxladim boyaka, uxlang. Ya, ya. Ah, ya. O'g'rilik kirishmoqchiman. Eshikni ochib buzib kiraman. Ochdi bilan. Uxla, man ham uxlayapman. Boyakani o'mardim. Creeper bor ekan, boyaka, chiqmang. Qayerda? Eshigingiz tagida. Ko'r, mana bunaqa hazillashamaysan. Rostdan. Qarang, Voy, o'zing nima qilding? Tuzatib beraman. Bitta almas beraman tuzatsang. Blokmi? Ha. Almas tashlab bering. 9 tadan eplaysan. Menga farqi yo'q. Bo'pti, tashlang. 9 tadan eplaysan. Bo'lsam, shu oyoqlaringni bitta bittalab kesaman. Hop. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta. Tugadi-ku manda. Yana. Nima aytsan? Bering. Bo'lmasa to'g'irlamayman. Rozi emasman. Shahardan olib kel. Pul bering. O'zingdan pul olib kel. 9 zumrating bor. Teshib chiqsin. Bo'pti, men yig'ib qo'ygan pullarimga hozir olib kelaman. Mana borib olib kelay. Olib keldim. Nechta emirland beraman dedingiz? William, 9 tadan olib kelasan. Olib keldim mana. Ber bo'lmasam menga olib kelaveraman. Iye. Oltinni siz qo'ydingizmi? Sen qo'ygan bo'lsan-da iflos kallang bilan. Menda oltin blok nima qilsin? Qoching, qoching. Qoch, qoch. Meniki bu, meniki. Tegma. Urma, jonim yarimta. Xasis boy. Menga tashlab ber oltinimni. Seniki emas bu, meniki. Mendan o'nglayapsan. Ye, po'xibsan. Bu shahardan olib kelgan bo'lsang ham meniki. Olib kelding bu shahardan? Ha. Xo'p, tez olib qo'y. Pulini keyin beraman. Eshik sandami? Yo'q. Bitta eshik sonda. To'la naqdi. Ye, po'xyapsiz. E, bo'qyapsan o'zing. Maytga qo'yasan, maytga qo'yasan, maytga qo'yasan. Bo'ldi. Eshik tugadi, barobar. Ey! Eshikni ber. Manda eshik yo'q. Kerak bo'lsa, o'zing topib qol. Man seni qochiraman. Sanmi hozir? Bo'l, urma, urma, jonim yarimta boy. Chala boy. Bo'pti, mana bitta eshikni qilib beraman sizga. Basharangizni ko'rmang. Ha, pulni berish esimdan chiqdi. Ber, ber. Siz. Sansan bitta olaman. Bu aytib yuboradi. O'ynashmayman bilan, xo'pmi? Sanga Tema, tema sanga. Tekkam yo'q, tekkam yo'q, xudo haqqi. Mana seni ish haqing. Yana to'xta. Mana seni yana ish haqing. Yo'qol bu yerdan endi. Yo'qol deyapman. 9 uyingizda yashash uchun nechta halaqa kerak edi? Milliard Ha. 15 ta. E, bor, yo'qol. Qimmat, xasis boy. Bo'pti, 9 ta oltin. Ter, yo'qol. To'xta, senga bitta ish bor. Ha, Bitta, ikkita blok beraman million. Ber, давай, ber. Hozir sen ishingga amal qilishing kerak. Qani? Poyezd temir eshik olib kelib ber. Bir stak temir eshik. Ha. Nechta temirland? 3 stak. Temir eshik qimmat ekanda. Qayerdan bilasan? Yo, bozorga borib keldim, u verstakka. Bo'ldi, urmang, jonim yarimta. Bor bo'lmasa. Bering oldin siz. 2 stak, 1 stak, 3 stak deganim. Bir, uch stakingga. Voy, narsalarim to'silib ketdi. Hozir sen nima qilasan? Hey sen. Narsa aytsam maylimi? Hop. Olib kelaysan. O'zing keyin olib kelasan. Keyin uchta million beraman blok. Uya, 1 stak. Urmang, jonim yarimta. Man o'zi manaman. O'zi. Bitta o'ldiraman hozir seni. Mani urish do'xing emas. Amma o'ylashimcha o'ynaysanman. Sanna. Ya, o'ynashib qoldingizmi? Sanna. Ya, yarim jonim olding. Ma, sandan, короче. To'g'ri. Ma, sandan, короче. Bitta joyga qisib oldim, endi men seni o'ldiraman. Yo'qol, san yalang'och boyga hech narsa bermayman. Стоп, стоп, to'xta. Urma, urma, beraman. Hozir 1 minut. Uka, jonim yarimta, beraman. Urma, faqat jonim yarimta. Jonim yarimta. Urma faqat. Hozir to'xta o'sha yerda. O'sha yerda to'xta. Faqat aslahani bermayman. Ma. Seni kutib o'taman. Olishga. Men narsalarni Yo'q, kelib, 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 do'stlar. Oldin ketdim. 18 emas. Beraman lantimi? Men tashlab ketyapman sen yo'qotganlaringni. Ha, o'zingdan o'tyapti. Ya urma, jonim yarimta. I. Voy, shuni. Yo'q, yo'q. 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 Menda bunaqadan chiqqani yo'q. Yo'q, o'tmayapti. Ber emirlantimi? Emirlating, men qo'yganman. Bo'pti, qoch, qoch, qoch. Bor ishingni qil. Qaytib yerimga yaqinlashma. Hozir baland qilib olib, ashula qo'yaman qayoqqa maydanni. Boshmisanmi? Yo'q, короче. Otday haqiqiy qo'yaman. Oy bolaning o'yinchog'i. Стоп, urma. Hozir abdadingni chiqaraman. Urma. Sen bizda ha, bir xil narsa. Urma. Balkim sen yo'q. Undan ko'ra taxtani ber. Ha. Hey, nima qilding? Ha, bo'lmish. Taxtani ber, taxtalarimni. Hozir bilaman. Ber tez tez. Taxtali ham bo'larmi odam? Biliming bilan. E, taxtamni ber menga. Uka, mazina qochiraman taxtamni bermasang. O'rgaga tashlab ketdim-ku. Qilich demadimmi? Mana mononman. Qaysida? Mashindami? Ha. Menda bunaqa yo'q. Opke. Och. Menda bunaqa yo'q. Uni taxtangni olib tushib dedim. E, bor yo'qol sasimi. Eshigim odam bo'ladi. Endi turdi. E, boy aka. Uyimga kelmay turing. Kompyuterni O'g'lim judayam va o'ynashni davom etaman. Oblyot, va ishlaydigan gol. Basharangiz qursin. Kim baqayapti? Man. Chiq nart bo'lsang birga bir maydonga. Hop, hozir chiqaman. O'zing istayapsan lekin. Ya! Och eshikni. Muayibni ochaman endi. Hozir ochyapman-ku. Hey! O'zing birinchi boshlama, o'zingni yomon qilasan. Qisib olib uraman. Urma, urma mani, urma! Urma mani, urolmaysan. Chiqib ket. Urolmaysan. Militsiyaga yozib beraman ustingdan. Urma mani. Yozib ber. Alo, militsiya mani boy uryapti. Vuv. Nega sen boyni urding? E, bo'lmishni urasan. Seni nima haqqing bor bo'lmishni urishga? Jonim yarimta, jonim yarimta. Seni nima haqqing bor bo'lmishni urishga? Jonim yarimta. Mama boyni o'rib olaman, boyni o'marib olaman, boyni o'marib olaman. Uxla bo'lmish. Iflos. Do'stim, opinion. Urma, jonim yarimta. Zombi. Yo'q! E, boy, boyni keyingi etap albatta o'maraman. Hammaga xayr. Obuna bo'lishni unutmang. Eko.